Ko'pchilik mashinasiga subwoofer qo'yish iloji joyi egallab qo'yadi, keyin juda kuchli beraveradi bassi, ba'zida yoqmaydi deyishadi. Subwoofer o'rnini bosadigan sifatli kolonka ko'rsataman. Bitta ko'rasizlar. Kenwood 700 talik Botex kolonkasi. Kolonkani o'ziga bitta ahamiyat berasizlar. Nima deyapti bu kolonkamiz? Bitta qaranglar катушка larni. Original kolonka, ustidagi setkalarga bitta baho berasizlar. Shundoq qo'yasizlar. Просто ideal turadi mashinada. Endi bu kolonkani chiqarishi uchun, ovozi ya'ni 100% chiqarish uchun har xil усилитель lar qo'yib bo'lmaydi. Buni усилитель i, ya'ni qotili deb aytamiz, Pioneer 5702. Mana shu усилитель ni qo'yasizlar, ishoninglar, mashinaga hech qanaqa subwooferni keragi yo'q. Kimga shunaqa original sifatli narsa kerak bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz, albatta qo'ng'iroq qilinglar. Manzil: Sergeli mashina bozor, 52 blok, 15-do'kon. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bizada mavjud.